Hamma obuna bo'lamiz. Go! Bilgandim. Aylanayin qora qoshu ko'z. Og'iz og'ziga qo'lingiz tiqmang, shu qo'lingizga yarashgan narsani tiqqan ekansiz og'zingizga. Yoshligingizga miyaga ruchka yozib, qopqoq shunday tishlanish betadimi? Shunaqa bo'lib ketadi. Pochaga yutaylik. Aziz bek akamlari. Chiro bolasi. Aziz aka. Siu. Black Wolf America. Siu. Mana, yutib olinglar. Yutib olinglar, mana, yutib olinglar. Siu. O'tib ketdi bizdan. Qo'l. Qo'l. Az sohib akam! Qo'lni ko'taring, dakkansa ko'taras. Aralab ketay. Mana! Ispitana bermayapti da, ispitana bo'lsa shunaqa chiroyli shotlar bo'lardi. Bosamiz ekranga. Og'ajonlar, oz bir raund tugagandan keyin efir boshlangana bitta-bitta kepka do'g'i tashlab qo'yaylik. Ikki tomon ham ispitana beradi. Zaps o'chirganim yo'q. Yo'q. Qo'lingiz ko'taring, qo'lingiz ko'taring, qo'lingiz ko'taring. Sizga yetmayapti yana. Yo. Yo, mayo, billa! Yo, qo'lni ko'taring. Keyin. Ko'taring qo'lni. Keyin. Yuvilsharmanda. Yo, mayo. Na oldingizga tashlab oling bo'pti. Osuba kiyma. Yo, mayo. Bo'lmoqcha. Islomaga yutolmaymiz biz shu shotni. Bitta futbolka bermin, terlab ketdim. Mala bular yutolmaydi bu shotlarga, yutolmaydi! Yutvaramiz, yutvaramiz. Oxirini o'shinglar. Qanday yutasiz, ey? Atvicha yutolmaysiz. Hozir bermaydi, mana hozir.